Qaranglar, qanaqa ko'p qilib sizlarga assortiment olib keltirib qo'ydim. Mana hamma modellardan bor, nima xohlasanglar. Qo'l yuvadiganlar, mana bunaqa plisoslar, VD3 har xillardan mana olib keltirib qo'ydim. VD2 pluslardan, VD3lar ham bor. Mana bu VD5, anaqa modeli. Oxirgisi mana bular qo'l yuvadiganlar, K5 modelidan. Qo'l yuvadigan bruschatka mashinalarga rosa zo'r. Sifatli eng yaxshi modeli mana shu Karcher'ni. Bu robot plissos, RCV2 modeli. Bu SC3 parachistитель, $210 edi. Bu VC6 akkumulyatorli plissos, simsiz bo'ladi. Bu ham VC4 xuddi o'shani, lekin bundan arzonroq bo'ladi. Mana parachistитель, xullas rosa ko'p. Xudo xolasa sizlarga hamyonbop narxlarda skidkalar qilib ko'rsataman yana. Sizlarga keyin hali men o'zim sizlarga ko'rsatmagan narsalar ham bor bu yerda. Mana VC2 plissos, rosa sifatli, narxi ham yaxshi, zo'r, sifatli plissos hisoblanadi. Mana havo tozalaydigan AF20 modeli, bu ham zo'r narxlarda qilib beraman, xudo xolasa hammasini. Yana nima narsalar bor bu yerda yangi? Mana воздухочиститель AF50, SC2 EasyFix ham bor. Mana hozirda trendda bo'layotgan, hamma shunga qiziqyapti, blogerlar ham mashina ishlatishyapti. Shulardan bor. Yana xudo xolasa kelyapti, yana narsalar, mo'yishi plisoslar kelyapti. Ularni ham hali hammasini bitta video qilib sizlarga zo'r mega aksiya qilib skidka qilib bermoqchiman. Skidkalardan foydalanib olsanglar bo'ladi bemalol. Keyin qizlar eng oxirgi modellardan SC4 EasyFix Iron modelidan ham bor. Mana buni shunaqa dazmollar bo'ladi, paravoy dazmollari, mana polartadiganlari bo'ladi. Ibaki ham katta bo'ladi, sifatli zo'r narsa.